بسم الله الرحمن الرحيم. مبدأ القراءة كتابدان برنچه درسمزنا باشلايمز. الدرس الأول برنچه درس لغتلار بلان tanishib olamiz. Demak, kitabun, kitabun kitob, mihbaratun, mihbaratun siyohdon, lavhun, lavhun doska, qalamun, qalamun qalam, kurrosun, kurrosun daftar, nashafatun, nashafatun bosma qog'oz, rishatun, rishatun piro, hadha, hadha bu, ma, ma nima, xuz, xuz ol, ayna, ayna qayerda, hati, hati ber. Haza kitabun bu kitob. Haza mistorun, haza mistorun bu chizg'ich. Aynal lavhu doska qayerda? Shu o'rinda bir narsani tushunib olishimiz kerak. Arab tilida ismi istifhomlar, ya'ni so'roq uchun ishlatiladigan ismlar, so'roq olmoshlari birinchi keladi va gapni egasi kechikib kelishi mumkin. Bunda gapni egasiga doimo ma'rifa bo'ladi, ya'ni yo alif lom kiradi yoki atoqli ot bo'ladi. Shuning uchun mabodo tarjimaga oson bo'lsin uchun qayerda doska deb yuborsak ham tarjima to'g'ri bo'laveradi. Boshida o'rganish uchun osonroq yo'lni tanlaymiz. Aynal mihbaratu siyohdon qayerda? Xuzil, xuzil qalama qalamni ol. Hatil kurrosa daftarni ber. Haza varaqun, haza varaqun bu qog'oz. Xuzil kitaba ol kitobni. Ma hadha nima bu? Mistorun chizg'ich. Hatir rishata ber peroni. Xuzir rishata ol peroni. Aynal kurrosu daftar qayerda? Aynal varaqu qog'oz qayerda? Aynan nashafatu bosma qog'oz qayerda? E'tiboringiz uchun rahmat. Birinchi dars tugadi.